Men Abdurahim va Ozoda Quvonch ko'chasida istiqomat qilaman. Chevarchilikka qiziqishim juda ham baland. Oldindan o'sha chevarchilikka qiziqib, mana ko'rpa to'shaklarni tikardim. U paytda chayka mashinam, oddiy chayka mashinam bo'lardi. Keyin u chayka mashinamizda necha ish tikishlarimiz yaxshi bo'lardi-yu, lekin ish tikishimiz ichcha sekinroq bo'lardi. Hozirda endi men mashina olish tufayli o'zimiz Ashtoshovoz mahalla fuqarolar yig'iniga murojaat qilgandim. Shu mashinamni menga subsidiya asosida berishdi. Avvalambor mana shu chevarlarga kattadan yordam berayotgan prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Qolaversa, o'sha tegi hokim yordamchisi shularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hozirda mana shu ko'rpa to'shak orqali oilamga ancha-muncha o'z daromadimni keltiryapman. Ancha-muncha to'ni qo'shnilarimga bilmagan ayol qizlar bor. Shularga o'rgatyapman. Birla ikkalamiz 3-4 kishi bo'lib, hali ayollar bilan birla tikyapmiz. Mani ishim asosiy mana shunaqa ko'rpa to'shaklar qizlar sepiga, keyin kichkina bolachalarni chillagizoranglariga to'shakchalar, beshik to'shaklari. Keyin endi hozirda o'rgandim, endi sekin pardalarni ham tikyapman. Hozirda endi men oddiygina o'sha daromadim 1 million 800 ming shunaqa atrofida tikyapman endi hozircha. Muqi sharoiti bo'lgani uchun. Endi hozir yana ishlab o'z kuchimga qarab ishlasam, undan ham ko'pgina daromad topmoqchiman. Hozir men subsidiya asosida shu mashinani oldim. Endi o'z kuchim bilan xudo xolasa Averlo mashinasi olaman degan niyatim bor, xudo xolasa.